assalomu alaykum qadrli do'stlar men azimjon zuqurov toshkent davlat yuridik universiteti 4 kurs talabasiman va hozirgi kunda yuridik xizmat konsalting kompaniyasida yurist konsultant bo'lib faoliyat yuritmoqdaman men ushbu faoliyatimni boshlagan jarayonimda fuqarolar bilan ishlash ustozlar bilan ishlash turli davralarda majlislar yig'ilishlarda qatnashishimiz natijasi o'zimda nutqimda ya'ni gapirishimda kamchiliklarimni sezganman ya'ni ba'zida hayajon ko'payib ketib gapiradigan gaplarim esimdan chiqib ketadi yo'q bo'lmasa qanaqadir parazit so'zlarni ko'p ishlatib qo'yaman sheva alomatlari ko'p seziladi yoki bo'lmasa bir nutqimni unutib qo'yish holatlari ko'p kuzatildi xuddi shuning natijasida men o'zimga yaxshi bir ustoz yaxshi bir yo'l yo'lboshchi qidirishni boshladim va shuning natijasida najot nur bir oylik kursarai notiqlik mahorati darslariga a'zo bo'ldim mana shu darslarni boshlashdan oldin menda juda judayam ko'plab kamchiliklar bor edi masalan parazit so'zlar nutqimda ko'p foydalanganman masalan oddiy misol qilib aytadigan bo'lsam o'zimdan уже ya'ni gaplarimni o'rtasida qo'shib ketardim nima nima degan so'zni ko'p qo'shib ketardim gapimni o'rtasida keyin har bir gapimdan keyin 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 degan iborani ko'p ishlatardim shuningdek gapirganda de, i degan pauza holatlarini ko'p ishlatardim ya'ni o'rinsiz holatlarda eng muhimi hayajon va o'zimga bo'lgan ishonch mavjud emas edi o'sha paytgacha ammo bir oylik kurslardan so'ng mana ko'rib turibsizki bemalol notiqligim ancha oshdi davralarda shuningdek kerakli vaziyatlarda fuqarolar bilan shuningdek davra boshqa majlislarda o'zimni fikrimni bemalol bayon eta olyapman ishonch bilan gapira olyapman eng asosiysi fikrimni aniq to'liq yetkazib bera olyapman eng asosiysi mana shu sizlarga ham xuddi shu kurslarda ishtirok etib o'zingizning notiqlik nutq mahoratingizni oshirishni tavsiya qilgan bo'lar edim bizda bitta kamchiligimiz borda o'qiymiz youtubedan ko'ramiz kitob o'qiymiz zel karneini o'qiymiz boshqasini o'qiymiz hamma narsani o'qiymiz bilamiz lekin amaliyotda sinamaymiz najot nur o'quv kurslarining eng asosiy jihati shundaki siz ushbu o'rgangan bilimlaringizni amaliyotda qo'llash imkoniyati ham imkoniyatiga ham ega bo'lasiz ya'ni har bir ya'ni har haftada o'qigan nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash imkoniyati sizda mavjud bo'ladi xuddi mana shu imkoniyat mana shu amaliyot darslarida biz o'zimizni mahoratimizni oshirib o'zimiz notiqlik madaniyatimizni ustozga ko'rsatgan holda o'z kamchiliklarimizni amaliyotda ustozni o'zlaridan eshitib to'g'irlab borganmiz shuning natijasida hozirgi kunga kelib anchagina nutqimda rivojlanish mavjud buni masalan kasbdoshlarimiz do'stlarimiz yaqinlarimiz ham e'tirof etishadi sizlarga ham ushbu kursda ishtirok etishni tavsiya etib qolaman